2021 yılda iki kavatlı high-tech fasolli darvoza o'rnatish neç pulga tushyapti deb qiziq yurgan akalarimiz uchun navbatdagi iki kavatlı high-tech fasolli darvozamizni Farg'ona viloyati Uchko'prik tumaniga olib kelib o'rnatib berdik akalar. Ko'rinishiga bitta baho berib qo'yasizlar. O'ta ideal holatda chiqqan ustalarimizning mehnati yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalga obuna bo'lish ham eslangdan chiqmasin. Xo'p, darvozamiz razmeri eni 4.30, bo'yi 3.85 bo'ldi. Aylana korobkasini shivillerdan qilib berganmiz. Taglarigacha shivillar, listlarimiz orqalisi ham, oldidagi listi ham ikkilik listdan bo'lgan. Oralarda stiklovatalari bor. Kraskalari 5 yil kafolati bilan GK2 kraskani matoy holatda qilib, ustidagi lakini ham matoy qilib sepib berganmiz. Xo'p, nerjavikalargacha qo'yib berganmiz. Xohlovchilar uchun mana bu joylarga ham qo'ysa bo'ladi. Yana kimgadir bu yaltir-yultir narsalar yoqmasa, umuman qo'ymasa ham bo'laveradi. Bu nerjavika qo'yiladigan bo'lsa, narxiga ozgina qo'shilib qoladi akalar. Xo'p, darvozamizning zamogi, o'sha doim qo'yilib turgan zubr zamogimiz akalar, o'ta ideal holatda chiqyapti. Bekilishiga bitta baho berib qo'yasizlar, bitta orqadan ham yaqindan ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Yopilishiga o'ta ideal holatda chiqqan. Endi bu orqa holatiga ko'pchilik qiziqishadi. Bu holat ikki qavatli holat akalar, agar uch qavatli qiladigan akalarimiz bo'lsa, mana profillar ustida yana list bosib, oraga opshi stiklovata qo'yib yuborasiz. Uch qavatli bo'ladi. Xo'p, ochilasi rushnoy qilib berganmiz. Xohlovchilar uchun ichkaridan ham qilib berilaveradi, lekin shestinal narsa bo'lganligi uchun ichkaridagi narsaga garantiya bera olmaymiz akalar. Darvozamiz atiska urvinga cho'tki qilib qo'yilgan, xudo xolasa. Darvozamizda urvini o'ta cho'tki qo'yilgan. Darvozamiz qayta olib kelsalar akalar, mana shunday holatda turadi. Shamolda boshqada ochilib yopilib ketmaydi. Bunisi ham xuddi shunaqa. Bu qanoti ham mana akalar. Bu joyga olib kelsalar, bu joyda yana orqaroq qolsalaring bu joyda ham shunday to'xtab turaveradi. Yosh bola ham bemalol ochib yopish mumkin. Og'irligiga qaramasdan ochilib yopilishi o'ta yengil, shamnerlar chiroyli qilib ishlov berib qo'yilgan bo'ladi. Xo'p, bu darvozamizda 1 kvadrat metri 100 dollardan tayyorlab berdik. Opshiy summasi 21 million so'm bo'ldi akalar. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, pastda raqam qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Biz manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Katta Qo'shtepa qishlog'i akalar. Bizda boshlanish narxi darvozalarimizning kvadrati 450 ming 500 ming so'mdan boshlab 2,5 million so'mgacha bo'ladi. Murojaat qilsalaring chiroyli qilib tayyorlab beraveramiz.